haqiqiy elektromobildimi yoki gibrid elektromobilni tavsiya qilgan bo'larmidingiz? Hurmatli tomoshabinlar, mana bugun biz Sirojiddin akaning Dipal G318 gibrid elektromobilining magnit maydon ko'rsatkichlari bilan tanishib chiqdik. Eng yuqori magnit maydon ko'rsatkichi haydovchi oyoq ostida chiqdi, qariyb 17 milligauss. Siz ushbu elektromobilni haydovchisi sifatida magnit maydon ko'rsatkichi, ya'ni inson uchun xavfli yoki zararli degan gap so'zlarni eshitganmidingiz? Albatta. Bu narsani doim eshityapmiz. O'zi internetda ham bu narsani tushunmasdan mulohaza qiladiganlar ko'p. Men o'zim 3 yildan beri shu gibrid haydayman. Unda ham elektromobil. Gibrid o'sha asosan batareyasi pashti bir xil bo'ladi. Unda elektromobilda sal kattaroq bo'ladi. Men zararni sezmadim. O'zi fikrim ham bu narsa insonga zarar deb o'ylamayman. Oddiy mashinalardan ko'ra, mana bu benzinli mashinalardan ko'ra ana shunaqa mashinalarni tavsiya qilaman. Chunki komfort mana bu xarajati ham ancha ularga qaraganda kamroq. Masalan, Cobalt boshqa mashinalarga qaraganda xarajati kamroq. Imkoniyati borlarga tavsiya qilaman. Imkoniyatdan kelib chiqqanda, chunki bu narsani har kim olib mina oladi deb bo'lmaydi. Kimdir havas qilgan bo'lsa, shunga yarasha mehnat qiladigan bo'lsa, shu narsalarga yetishaman deb orzu qiladigan bo'lsa, bu narsani men tavsiya qilaman. Ikkilanmasdan, o'ylanmasdan bemalol mana bu Xitoy mashinalarini ham olsa bo'ladi. Chunki men o'zim ham haydagan, bundan oldin BYD haydaganman, so'ng plus 2 yil haydaganman, zo'r minganman. Qolganlarga ham tavsiya qilaman. Tavsiyangizga qo'shimcha qilib yana bir narsani so'ramoqchiman. Ko'proq haqiqiy elektromobildimi yoki gibrid elektromobilni tavsiya qilgan bo'larmidingiz? Agar davlat ishida ishlaydigan bo'lsa, bir joyga doim borib keladigan manzili aniq bo'lsa, elektromobilni tavsiya qilaman. Bizlarda ish mutaaddil emas, doim har xil obyektlarga boramiz. O'zimiz masalan remont patkulch bilan shug'ullanamiz. Obyektlarda yuramiz, har xil vaziyat bo'ladi. Unda sirazi masalan zaryad bo'lmasa, sirazi haydab ketish imkoniyati bo'lish kerak bizlar uchun. Agar u narsalar kerak emas bo'ladigan, bitta joyga borib keladigan odamlarga elektromobil yaxshi, chunki bundan ko'ra arzonroqqa tushadi. Lekin ishi bir etapli bo'lmagan odamlar uchun gibridni tavsiya qilaman. Chunki zaryad bo'lmagan holatda ham benzin bilan yursa ham, benzin ham 5 ta, 6 ta, uzog'i bilan 7 tagacha yeydi. Imkoniyati bor odam, bizlarga o'xshagan ishlayotgan odamlarga gibrid tavsiya qilaman. Tushunarli. Rahmat kattakon. Videoni elektromobil olsammi yoki gibrid olsammi degan tanishlaringizga jo'natib qo'ying.